Endi mana bu tenglama nomanfiy yechimlari sonini topshirdan shug'ullanamiz. Mana bu tenglamaning nomanfiy yechimlari nechta? Shu savolga javob beramiz. Masalan, quyidagi tenglamani ko'raylik. X qo'shuv Y qo'shuv Z teng 2. N o'rnida 2 kelyapti. N 2 ga teng, K 3 ga teng. 1, 2, 3. 3 ta noma'lum. K 3 ga teng. Mana bu tenglamani sodda bo'lganligi sababi biz uni yechimlarini osongina topishimiz mumkin. Masalan, buni yechimlari 0, 0, 2. Chunki uchalasini qo'shsak 2 chiqadi. Va bir vaqtda u manfiy emas. Manfiy emas degani 0 yoki 0 dan katta. Nomanfiy butun yechimlari soni aniqrog'i bu yerda. Tenglamani butun yechimlarini qaraymiz. Yoki bo'lmasam 0, 2, 0. Yoki 2, 0, 2. Yoki bo'lmasam boshqa yechimi 0, 1, 1. Chunki uchalasini qo'shsak 2 chiqadi. Yoki 1, 0, 1. Yoki 1, 1, 0. 1, 1, 0. Mana barcha yechimlarni topdik. Demak, ular 6 ta ekan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ta. Bunu biz quyidagicha formuladan topishimiz mumkin. Mana bu tenglamani yechimlari soni, manfiy bo'lmagan butun yechimlari soni mana bu formuladan topiladi. Kombinatsiya n qo'shuv k minus 1. Mana k minus 1 ni yana mana bu yerga yozamiz. K minus 1. Mana bu formuladan topiladi. Bu tenglama mana shuncha manfiy bo'lmagan butun yechimlarga ega. Yoki bo'lmasa mana bu formulani ham topish mumkin. N plus K minus 1 bu yerda N. İkisi bir-biriga teng. Bundan foydalansak ham bo'ladi, bundan foydalansak ham bo'ladi. Mana kelinglar mana shu tenglama uchun mana shu formulani qo'llaylik. Mana K 3 ga teng, N 2 ga teng. Bu holda K minus 1 2 ga teng. Demak, bu tenglamaning manfiy bo'lmagan butun yechimlari soni kombinatsiya 2 qo'shuv 2. Yerda ham 2, k minus 1, k minus 1, yerda 2 bo'lishi kerak ekan. Teng. Kombinatsiya 4 elementdan 2 tadan. 4 faktorial taqsim 2 faktorial, 2 faktorial teng. 4 faktorial degani bu 2, 3, 4. Bu 2 ko'paytiruv 2. Bularni qisqartirib olsak 2 ko'paytiruv 3, 6. Demak, mana bu tenglama 6 ta manfiy bo'lmagan yechimga ega ekan. Ular mana bu sonlar, mana bu yechimlar. Xo'p, endi shu formula yordamida quyidagi masalani yechamiz. A plus B plus C plus D darajasi 32 yoyilganda B darajasi 4 necha marta qatnashadi? Demak, mana bu ifodaning yoyilmasida B darajasi 4 nechta hatta qatnashadi? Necha marta qatnashadi? Mana shuni aniqlaymiz. B darajasi 4 qatnashgan hadni biz quyidagicha yozishimiz mumkin. A ko'paytiruv B darajasi 4 qolgan darajalar A ni darajasi A darajasi X C darajasi Y D darajasi Z bo'lsin. Qolganlari mana bu. Demak, u yoyilganda mana bunday ko'rinishda bir hadlar bilan yig'indisi ko'rinishda bo'ladi. Endi B darajasi 4 qatnashganlarni olamiz. Qolganlarning yig'indisi nimaga teng bo'ladi? Barcha darajalarning yig'indisi 32 ga teng bo'lishi kerak. Ya'ni 4 qo'shuv X qo'shuv Y qo'shuv Z 32. Shu bilan birga X, Y, Z lar manfiy emas. Har biri katta yoki teng 0 va butun sonlar. Mana yuqorida aytib o'tdik. Mana buni yechimlari manfiy bo'lmagan butun yechimlari soni N plus K minus 1, K minus 1. Mana bu formuladan topiladi. Dastlab bu tenglamani quyidagicha yozamiz. X plus Y plus Z teng 32 dan 4 ni ayirsak 28.
Endi teynama bilan taqqoslay edik. Ikkalasi bir-biriga juda o'xshaydi. Endi o'rinda 28 kelyapti. Kachi. K noma'lumlar soni. 1 2 3. Demak k 3 ga teng ekan. Mana bizda bu yerda k minus 1 kerak. K minus 1 va k minus 1 2 ga teng ekan. Bu holda mana bu sonni topamiz. Teng kombinatsiya n qo'shuv k minus 1. N qo'shuv k minus 1 30. 28 qo'shuv 2 30. Bundan k minus 1. Demak k minus 1 dedi 2 yozamiz. Shu sonni hisoblab qo'yamiz. Teng 30 faktorial taqsim 2 faktorial 30 minus 2 28 faktorial. O'rnini almashtirib qo'ydim, ahamiyati yo'q. Teng 30 ni 28 faktorialga bo'lib olsak, bu yerda 29 ko'paytirib 30 qoladi. Demak uni 2 ga bo'lamiz. 2 ga teng, mana bu yerda 15 qoladi. Demak 29 ko'paytirilgan 15 hosil bo'ldi. 29 ni 15 ga ko'paytiramiz. 29 ko'paytirib 15. 5 kere 9 45, 5 kere 2 10 14 9 2 va 5 4 ga 9 ni qo'shsak 13, 1 ga 2 ni qo'shsak 3 4. Demak 435. Demak, mana bu teynamaning ildizlar yechimlari soni 435 degan. Demak, bu degani mana bu b darajasi 4 ni o'z ichiga oluvchi hadlar soni 435 degan. Javob 435.